Mashinani o'chirganda magnitofon yoqmalaring, tushundingmi? Artlaring salonni qara, chang bosib ketdi. Qanaqa shogirdsanlar o'zi? Art qo'ylaring, tushundingmi? Yoqmagin magnitofon. Nuqul magnitofon yoqma, yoqma deylar. To'xta, maza qilib ashula eshitishimiz. Jonginam yurak og'riydi, nega badan titraydi, muzika tarqamaydi. O'chir, o'chir, keldilar. Sani qalbing sezmaydi. Bo'ldi, ketdi, zavod qil. Voy aka, soat bo'lmayapti mashina. Nima zavod bo'lmayapti? Bilmadim aka. Magnitofon yoqdilaringmi? Tushma bundan ikkalang. Masalaga nima dedim, uka? Zavod bo'lmaydi mashina dedim, akkumulyator o'tirib qoladi dedim. Ne aytganini qilmayapsan ikkalang? Sigaret chakma mani oldimda. Jinniroqmisiz deyman. Voy. Hammani oldida urushalar, jonga tegdilar bor. Bu narsa xor so'maydi. Ha, gapini ash jonga dedi hozir. Ne? Falon? Zo'riyda keldi. Voy, cho'ta boshqasi chiqqanman shu mashina. Mirzohidga ham ketyaptilar. Bo'pti, avtobusni sherigimga berib qo'ydim, sherigim keldi. Xitoy bo'lib ishlalaring, ishim chiqib qoldi mani. Yur, qochdi jo'ta, nito.